Assalomu alaykum, hurmatli mijozlar. Mana biz 1-yanvargacha chegirma qildik, 30% gacha. Agar kimga mana shunday mahsulotlar kerak bo'ladigan bo'lsa, bemalol aloqaga chiqishlaringiz mumkin. Chayka desangiz, chayka bor, zamonaviy tikuv mashinkalar desangiz, turi bilan bizda bor. Xo'p, Choice modellarimiz bor, Jask modellarimiz bor, Baoyu modellarimiz bor. Xo'p, Juita bor, Nanbang deysizmi, Lechang deysizmi, Jack, xo'p, Averlo turi bilan. Xullas, hamma brendidan bor. Avtomatdan tortib, avtomat mashinkalardan tortib, oddiy variantlargacha bor. Xo'p, dazmollarga keladigan bo'lsak, dazmollarni ham turi bilan olib kelib qo'yibmiz. Dazmollarni ham har xil turlari bor. Uni ham tanlab olish imkoniyati bor sizga. Xo'p, стойка li dazmollar ham olib kelib qo'yganmiz. Parlik, mana bu tikuvchilarimizga ayniqsa kerakli mahsulot hisoblanadi bular. Xo'p, keyin yangi xil dazmollar olib kelganmiz. Бачок i tagida bo'ladi. Nasosli bo'ladi. Hech qanday бачок ini osib qo'ymay, endi yerga qo'yib ishlatsangiz ham bo'laveradi ularni. Keyin kimga, masalan, жемчуг apparatlar kerak bo'ladigan bo'lsa, жемчуг apparatlari ham bor. Har xil mana bunaqa yashil overloklar desangiz, yashil overloklarni ham olib kelib qo'yganmiz. Mana turi bilan. Overlokka to'xtaladigan bo'lsak, overloklarni ham mana turi bilan har xil 2025-yilda chiqqan hammasi, 25-yilda. Uni ham har xil turlarini olib kelib qo'yibmiz. Bemalol tanlab olish imkoniyati bor. Keyin chevarlarimizga, xo'p, har xil turdagi, masalan, qaychi kerak bo'lsa, piston qadashga лапка lar bor. Turi bilan mana olib kelib qo'yibmiz. Bemalol aloqaga chiqaverasizlar. Xo'p, keyin yog' kerak bo'lsa, yog'larimiz ham bor har xil. Chaykalarga to'xtaladigan bo'lsak, chaykalarimiz ham har xil turlari bor chaykalarda ham. Mana bemalol ko'rishlaring mumkin. Manzilimiz Denov shahar, eski Bobodehqon bozori 3-darvozasining ro'parasida joylashgan. Lokatsiya tashlab qo'yganmiz. Bemalol lokatsiya orqali kelishlaringiz mumkin. Xo'p, o'zingizga yoqqan narsalar bemalol tanlab olib ketishingiz mumkin. Hammaga rahmat.